Ma'lumot uchun, bugunga kelib koronavirusga chalinganlar soni yurtimizda 2596 nafarga yetdi. Jami sog'ayganlar soni esa 2055 nafarni tashkil etmoqda. Virus bilan bog'liq yana bir xabar. Samarqandda tibbiyot xodimi 34 kishiga koronavirus yuqtirgani aniqlandi. Shu sababdan unga jinoyat ishi ham qo'zg'atilgan. Voqea aslida qanday bo'lgan edi? Haqida bizga batafsil muxbirimiz Mo'tabar Nurmuhammedova so'zlab beradi. Mo'tabar, marhamat. Hamkasblar assalomu alaykum. Shifokorning sog'ligida koronavirus belgilarini his qilsa-da, kasallikni yashirganligi o'ziga nisbatan jinoiy ish ochilishigacha olib keldi. Shifokor uy sharoitida davolanaman deb turmush o'rtog'i, yaqin qarindoshlari, hamkasblari va uning yoniga kelgan bemorlarning 11 nafariga virusni yuqtirgan. Eng yomoni, ular orqali yana 23 nafar shaxs koronavirusdan zararlangan. Hozircha Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi shifokorning qaysi tumandan ekanligini ochiqlamayapti, lekin u tumanda bo'lim mudiri bo'lgan. Biz holat yuzasidan aniq ma'lumot olish uchun Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati rahbari Jahongir Sagdullayevdan intervyu oldik. Samarqand viloyati hududida koronavirus infeksiyasi tarqalishini oldini olish maqsadida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar hamda tibbiyot xodimlaridan iborat ishchi guruh muntazam faoliyat yuritib kelmoqda. Mazkur guruh tomonidan olib borilgan epidemiologik surishtiruv ishlari natijasida viloyatning tumanlaridan birida tibbiyot bo'limi mudiri sifatida faoliyat ko'rsatib kelayotgan fuqaro o'zida koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq kasallikning alomatlarini sezsa-da, ushbu fuqaro 27 aprel kuniga qadar o'z boshimchalikka yo'l qo'yib, uy sharoitida davolanishni davom ettiradi. Natijada uning turmush o'rtog'i, oila a'zolari, o'zi davolayotgan bemor jami 34 nafar fuqaroga mazkur infeksiyani yuqishiga sababchi bo'ladi. 2020-yilning 12 may kuni ushbu fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Kasallik yuqtirgan 34 nafar bemor hozirda karantinga olinib, Samarqand viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasida davolanmoqda.